Assalomu alaykum do'stlar. Siz bilan 12-chi kanalning qiziq ma'lumotlari. Bugun sizni mamlakatimizdagi eng mashhur siyosatchi, xalqaro siyosat maydonida o'ziga xos o'rin egallagan inson, davlatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning hayoti, faoliyati va oila a'zolariga doir qiziqarli ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tishga qaror qildik. Orangizda o'lkamiz rahbarining tarjimai holi bilan tanish insonlar ko'p bo'lishi mumkin. Ammo mazkur ma'lumotlar siz uchun qiziq bo'ladi degan umiddamiz. Zomin Jizzax viloyatining eng mashhur va betakror maskanlaridan biri. Bu yerda kun kelib, mazkur mamlakatni boshqarishi taqdir etilgan bolakay dunyoga keldi. Tushunganingizdek, Shavkat Miromonovich O'zbekiston Respublikasining Jizzax viloyati Zomin tumanida tavallud topgan. Bo'lg'usi prezident 1957-yilning 24-iyul sanasida shifokorlar oilasida tug'ildi. Tan olish kerakki, oiladagi muhit, ota-ona hayot tarzi bolalarga ham juda katta ta'sir qiladi. Ziyolilar oilasida tavallud topgan bolakay uchun kelajakning ilm-fan sohasi bilan bog'liq bo'lishi ham aniq edi. Shavkat Miromonovich 1981-yili 24 yoshlik paytlarida Toshkentdagi irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutini tamomladi. Shu tariqa bo'lg'usi prezident muhandis mexanik mutaxassisligiga ega bo'ldi. Oradan bir muddat o'tib, Shavkat Mirziyoyev texnika fanlari nomzodi, dotsent ilmiy unvonlariga ham sazovor bo'ldi. Siyosat olamining vakillari hayotiga nazar tashlasangiz, ularning barchalari o'z faoliyatlarini kichik lavozimlardan boshlagan. Asta-sekinlik bilan siyosiy qobiliyati, potensiali, iroda kuchini boshqalarga namoyish qilgancha yuksak cho'qqilarni zabt etganiga guvoh bo'lasiz. Bu jahon siyosatchilari tomonidan ham ko'p bor isbotlangan fakt. Shavkat Miromonovich ham o'z ish faoliyatini tahsil olgan oliygohida boshlab, bu yerga kichik ilmiy xodim sifatida ishga joylashadi. Keyinchalik katta o'qituvchi, dotsent, o'quv ishlari bo'yicha prorektor lavozimlarida ham qizg'in ish olib borgan. 1990-yilga kelib, Respublika Oliy Soveti deputatligiga saylangan janob Mirziyoyev bir vaqtning o'zida mandat komissiyasi raisi sifatida ham ish olib boradi. Har qanday ulkan cho'qqiga chiqish uchun ham birinchi qadamni tashlash kerak, deydi buyuk donishmandlar. Darhaqiqat, mazkur pur hikmat so'zni mamlakatimiz prezidenti faoliyati misolida ham yaqqol ko'rish mumkin. U o'z ish faoliyati yillar davomida hamisha g'ayrat bilan ish ko'rsatgan, tajriba orttirgan va bugungi kunda mazkur tajribalarni boshqalarga ham o'rgatib kelmoqda. 1992-yilga kelib, Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumaniga hokim etib tayinlandi. Keyinchalik esa o'zining ona yurti Jizzax viloyatiga hokim bo'lib ish boshladi. Mazkur lavozimda 1996-yildan 2001-yilga qadar faoliyat olib bordi. 2001-2003-yillar davomida Samarqandga hokim bo'ldi. Mazkur tuman hamda viloyatlarning ijtimoiy-iqtisodiy sohasini rivojlantirish uchun juda katta hissa qo'shishga erishdi. 2003-yilga kelib, Shavkat Miromonovich O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri sifatida ishga kirishdi. 2005, 2010 va 2015-yillar davomida mazkur lavozim uchun Oliy Majlis palatalari tomonidan qayta tasdiqlandi. Davlatning mustaqillik yillarida uni rivojlantirish, insonlarni yuksak kelajakka ishontira bilish oson ish emas. Mazkur yillar mobaynida davlat prezidenti sifatida ish olib borgan Islom Abdug'aniyevich Karimov Shavkat Miromonovichga juda katta ishonch bildirgan. Ta'rif joiz bo'lsa, uni o'zining yaqin safdoshi va maslakdoshi deb bilgan. Ana shu ishonchning samarasi o'laroq bugungi kunda davlatimiz prezidenti mamlakatni haqiqatdan oqilona boshqarish, insonlarga yordam qo'lini cho'zish, ularning farovon hayoti uchun kerakli sharoitlarni ta'minlashga harakat qilib kelmoqda. Shavkat Miromonovich mamlakat ravnaqi yo'lidagi xizmatlari uchun mehnat shuhrati hamda fidokorona mehnatlari uchun ordenlari bilan taqdirlangan. O'lkamiz rahbarining oila a'zolari haqida ham yetarlicha ma'lumotlarga ega bo'lsangiz kerak. Shavkat Mirziyoyevning rafiqasi Ziroatxon Hoshimova oliy ma'lumotli. Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida tavallud topgan va mutaxassisligi bo'yicha muhandis-iqtisodchi hisoblanadi. Ayni paytda uy bekasi deya e'tirof etiladi. Mamlakatning birinchi xonimini Shavkat Mirziyoyevning davlat safarlari, turli yirik tadbirlar chog'ida turmush o'rtog'iga hamrohlik qilayotgan holatda ko'rish mumkin.
Ta'kidlash kerakki, O'zbekistonning birinchi xonimi boshqa mamlakatlarning prezidentlari rafiqalari bilan ham do'stona munosabatlar o'rnatib ulgurdi. Bundan tashqari, xorijiy nashrlar, internet saytlarida Ziroatxon Hoshimovaning o'ziga xos uslubi, kiyinish madaniyati, nozik did sohibasi ekanligi ham tilga olinib, moda ekspertlari tomonidan bunga juda yaxshi baho berilyapti. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, Ziroatxon Hoshimova bo'lg'usi turmush o'rtog'i bilan talabalik yillarida tanishib qolgan. Shavkat Mirziyoyev bu paytlarda institutda komsomol komiteti kotibi edi. Aytishlaricha talabalik yillardanoq ushbu juftlikka ko'pchilik havas ko'zi bilan qaragan. Ammo ayrim manbalarda keltirilishicha, kelinning ota-onasi uning tanlagan insoni bilan turmush qurish uchun bir muddat qarshilik ham qilishgan. Buning sababi qizning o'ta nufuzli oila farzandi ekanligi bo'lgan. To'siqlar yengib o'tilganidan keyin ular turmush qurishgan. Shavkat Mirziyoyev va Ziroatxon Hoshimovaning 3 nafar farzandlari bor. Prezidentning to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyeva, kichik qizi Shahnoza Mirziyoyeva va o'g'li Alisher Mirziyoyevlarning shaxsiy hayoti haqidagi ma'lumotlar ko'p emas. Yaqin kunlarda prezidentning har ikki qizi davlat ishlarida faoliyat olib borishni boshladi. Saida Mirziyoyeva Oybek Tursunovga turmushga chiqqan. Prezidentning to'ng'ich kuyovi ham prezident ma'muriyati tarkibida faoliyat olib boradi. Oybek Tursunovni ko'p suratlarda qaynotasining yonida ko'rishingiz mumkin. Prezidentning kenja qizi Shahnoza Mirziyoyeva Otabek Umurov bilan oila qurgan. Bundan tashqari internet olamida Shavkat Mirziyoyevning rafiqasi Ziroatxon Hoshimovaning jiyani Diyora Usmonova ham mashhur shaxslardan biri hisoblanadi. Diyora Usmonova bundan bir necha yillar avval asli namanganlik milliarder Alisher Usmonovning yagona vorisi, uning jiyani bo'lmish Bobur Usmonov bilan oila qurgan. Ammo oradan bir necha yil o'tmay turib, Bobur Usmonov avtomobil halokati natijasida olamdan ko'z yumdi. Ayni paytda Diyora Usmonova qizaloqlar uchun mo'ljallangan oliy sifatli oqshom liboslarini yaratish bilan shug'ullanadi. Shavkat Mirziyoyevning faoliyati yillari davomida ko'plab bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Metroning yangi liniyalari qurilishi boshlandi. Namunali va ko'p qavatli turar joylar qurilishi uchun start berildi. Tashqi aloqalar, xalqaro munosabatlar borasida ham salmoqli ishlar amalga oshirildi. Mamlakat prezidenti xorijiy mamlakatlarga safar uyushtirish bilan birgalikda xalq vakillari bilan jonli muloqot qilishni ham unutgani yo'q. Tan olish kerakki, bu kabi tezkorlik va shiddat bilan amalga oshirilayotgan jarayonlar kishidan juda katta kuch, matonat va tetiklikni talab qiladi. O'zingizdan misol olib qarang. Bir kunlik ish davomida kechga borib charchoqdan tinkangiz quraydi. Ko'zlaringiz uyqu jamoliga zor holatga kelib qoladi. Davlat kelajagi, uning muammolari va taqdirini hal qilish esa insondan qanchalar katta kuch talab qilishi, buning uchun odamga jasoratli yurak kerakligini ham aytib o'tish joiz. Aksariyat holatlarda siyosatchilar faoliyatini tanqid qiladigan, mamlakatdagi muammolarni bo'rttirib ko'rsatuvchi odamlar ham bor ekanligini ko'rasiz albatta. Ammo kamchiliklar hamma yerda ham bo'ladi. Eng rivojlangan mamlakatlar tarixi ham faqatgina yutuqlardan iborat emas axir. Biz esa jarayonlarni kuzatar ekanmiz, tez orada O'zbekistonning buyuk mamlakatga aylanishi va xalqaro siyosat sahnasidagi eng kuchli mamlakatlardan biri sifatida tilga olinishiga istak bildiramiz. Buning uchun avvalo o'zimizni o'zgartirishimiz lozim. Bizni ajoyib kelajak kutmoqda do'stlar. Ko'rishguncha omon bo'ling. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like va kanalga a'zo bo'lishni ham unutmang.